Odamlar pul bilan munosabat qilganda necha xil formulani ishlatar ekan? Birinchisi bankrotlik. Demak, daromaddan ko'ra ko'proq xarajat qiladigan insonlar bankrotlik formulasi asosida amalga oshirar ekan, hayot kechiradi. Ikkinchisi kambag'allik. Birinchi, ya'ni nomer 1 deydi, u har doim topganini polnisi xarajat qiladigan insonlar toifasiga o'sha formula bilan ish tashkil qiladi. Uchinchisi qaysi? Kambag'allik 2, to'g'rimi? Va uchalasi ham odamlarni moliyaviy qatdan chiqarmasligiga sabab bo'lar ekan, moliyaviy xavfdan tepaga chiqolmasdan qop ketishiga sabab bo'ladi. O'shaning uchun ham biza shu Robert Kiyosakidagi kalamushlar poygasi degan narsa mana shu poygadan chiqolmay o'sha krugda aylanib yuraveradi dedik. Nima qiladi? Bankrotlikdan kambag'allik 1ga chiqadi, kambag'allik 1dan kambag'allik 2ga chiqadi, yana bankrotlik chiqadi. Mana shu aylanib yuraveradi. Natijada 50-60 ta ham moliyaviy pul bilan munosabat yechilmagan holatda qolib ketadi.